baliq boshidan sasiydi, lekin u dumidan tozalanadi. Bu voqeada ham eng katta rahbarlar suvdan quruq chiqib, bechora pastdagi oddiy xodimlar ishdan haydalmasin. Ayniqsa inspektor Abror Ismoilovga pashsha ham azob bermasligi kerak. Baliq boshidan sasiydi. Toshkent telekanalidagi GAI xodimi bilan bo'lgan lavhani ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bu ijtimoiy tarmoqlarni ham larzaga soldi. Aloqadaman 1-chi. Olmaliq shahrida 01584 AAA raqamli qora Malibu'ni GAI xodimi to'xtatadi. Kamar taqmagani uchun jarima yoza boshlaydi va ishonchnoma hamda tonirovka ruxsatnomasini so'raydi. Shu payt ratsiya orqali kimdir kimgadir aloqaga chiqib, xodimni ushlab turishgan ekan. Rahbarlardan shundoq aloqaga chiqing, qo'yib yuborishsin deb topshiriq beradi. Topshiriqni olgan 101 esa inspektorga aloqaga chiqib, ko'p gapirmasdan yaxshi yetib oling deb qo'yib yubor dedi. Telefon qilsiz, qarag'onga yotirsa. Ali bu şapır mı? Koyar bunu bu yapırmaksan. Ya şey söyleyiniz küstür o. E'tibor bering. Topshiriq berganlarning birortasi nima qoida buzgan deb so'ramadi. Qo'yvor dedi, bo'ldi, tamam. U mastmi, ichiyoganmi, odam urganmi, hujjat joydami, umuman buni farqi yo'q. Telefon bo'ldimi? Qo'yib yuborish kerak, tamam. Vassalom. Ali bu şapır mı? Koyar bunu bu yapırmaksan. Ya şey söyleyiniz küstür o. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Inspektor bechorani ham oilasi, bola-chaqasi bor. Boz ustiga harbiylashgan tizimlarda yuqoridan berilgan topshiriq muhokama qilinmaydi. Tushundim sizni dedi-yu, qo'yib yubordi. Ammo jurnalistlarga qarab alam bilan chiqarasizlarmi buni deb so'radi. Ha, Ismoilov familiya. Familiya Ismoilov. Ma'lum. Qarasam joyini. Nega alam bilan? Chunki inspektorlar ham qoida buzarlarning yonini oladigan hojatbaror rahbarlarning noqonuniy topshiriqlaridan to'yib ketgani aniq. Axir hammamiz ham yaxshi bilamiz-ku, GAIga tushib qolsa, bitta telefon bilan chiqib ketish O'zbekistonda modaga aylangan va bu faxrlanadigan ish. Choyxonalarda o'rtoqlarga maqtanib aytib beriladigan voqea bu. Qolganlar ham uning naqadar tanishlari kuchli ekanligini eshitib havas qiladi. Menda ham shunaqa tanish bo'lsa-yu, bitta telefon bilan liboy muammoni hal qilsam deb orzu qiladi. Boshqa hujjatlaringiz bormi aka? Ishonchnomangiz. Tanirov ko'rasiz, ruxsatnomasi bormi? Bor. Qabe? Shunarma, assalomu alaykum. Nima qilasiz? Shunarma, bo'ladi. Lajeda protokol yozaman, aka. To'ldirib yozib olaman, aka, 5 minutda yozib olaman. Yundi qani? Xo'sh, O'zbekiston qachongacha tanish bilishlar davlati bo'ladi? Tanishi bo'lsa telefon qilgani ham mayli, ammo yo'l patrul xizmati rahbarlari nega bunaqa qoida buzarlarning oldiga tushadi? O'sha rahbarlarni gapirtirsa, xalq oldida GAI xodimlarini yomon ko'radi, bizga ishonmaydi, bizga hurmatsizlik qiladi deb nolishni biladi xolos. Lekin buni avvalo o'zlari boshlab berishadi. Tepadagi qo'ng'iroqlardan ulgudek qo'rqadigan rahbarlar, qani aytinglar-chi, sizlar kechay kunduz issiqda xalq xizmatida bo'lib turgan xodimlaringizni mana shunday botqoqqa botirishga, ularni qaysidir qurutoylarning oldida sharmanda qilishga uyalmaysizlarmi? Vijdoningiz qiynalmaydimi? Aloqadaman 1-chi. Telefon qilsiz, qarag'onga yotirsan. Mayli, bu shapir mi? Qo'yar bo'ldi, ko'p gapirmasdan. Yaxshi to'lingni tushuntir. Tushundim sizni. 1-7 To'g'ri, yo'l patrul xizmati sohasini isloq qilish bo'yicha oxirgi yillarda ko'p ishlar qilinmoqda, ammo bir narsani unutmaslik kerak. Agar islohotni eng avvalo tizimdagi mana shunday tankalardan tozalashni boshlamas ekansizlar, hamma mehnatingiz tagi teshik chelakda suv tashigan kabi barobardir. Mansabingizni suiiste'mol qiladigan qonunlarga tupurib qo'ygan, o'z hamkasblarini qoida buzarlar oldida yer bilan bitta qiladigan bunaqa vijdonsizlar bor ekan, hali beri bu soha odam bo'lmasligi aniq. Nerede bu?
Abi olsun. Sınav. Ha, İsmail'i familya. Familya İsmail. Sınav bu. Sağ olun. Çıkar aslan şu oyunu. Bosh prokuratura va ichki ishlar vazirligiga murojaat. Ushbu lavha bo'yicha to'liq hisobot berishingizni so'raymiz. Buyruqni berganlarning ism-sharifi kim? Lavozimi qanaqa? Birinchi buyruqni bergan eng katta kattakondan boshlab 101 gacha barchasini ochiqlang va ularga qat'iy jazo qo'llash kerak. Ayniqsa eng birinchi bo'lib topshiriq bergan odamni tizimdan butunlay bir umrga haydash kerak. Shunchaki uzr so'rab bilmay qolibman, tavba qildim, ko'zim endi ochildi, endi qaytarilmaydi, bilmay qolibman degan ichki qasamlar o'tmasligi kerak. Toki bu boshqalarga ham saboq bo'lsin. Malibu'dagi bu kattakon kimligiga ham aniqlik kiritilishi, qonuniy xizmat vazifasini o'tayotgan organ xodimiga nisbatan yuqori lavozimdagi tanishlari orqali bosim o'tkazmoqchi bo'lganlarga huquqiy baho berilishi kerak. Yana qaytaraman. Ushbu voqea bo'yicha qilingan ishlarga qarab yo'l harakat sohasi yaqin o'rtada odam bo'ladimi, yo'qmi? Yoki umid qilish kerakmi, yo'qmi? Xulosa chiqarib olsa bo'ladi. Mana shu eng burilish nuqtasi, eng kulminatsion nuqtasi. Yoki siyosiy iroda va qat'iyat ko'rsatiladi yoki yuraveramiz yana eski shaltoq aravamizda. Shu yerga kelganda o'z fikrimni aytib o'taman. Baliq boshidan sasiydi, lekin u dumidan tozalanadi. Bu voqeada ham eng katta rahbarlar suvdan quruq chiqib, bechora pastdagi oddiy xodimlar ishdan haydalmasin. Ayniqsa inspektor Abror Ismoilovga pashsha ham ozor bermasligi kerak.